O'zbekistonda hali bunaqasi yo'q ekan. 180 tonna yukni ham bemalol tortib oladi. Uyog'ini ham, buyog'ini ham tayanch bor. Muzli yo'llarda yurganda AFS to'g'risizmi juda ham qo'l keladi. Ko'p yillik mijozimizning maxsus buyurtmasi asosida ishlab chiqarilgan. Buni orqasiga xuddi shunaqa 80 tonnalik bu preseptning har bir mostining tonnasi 20 tonnani tashkil qiladi. Bu presept etkanchi faqat orqa yag'daradi. Yon devorlari tashqari chiqib ketmaydi, egilib bukul qolmaydi. Eng yaxshi, eng sifatli barollardan biri qo'yilgan. Assalomu alaykum, Chaynama o'tirish kanali a'zolari. Hozir oldimda X5000 ikkita komplekt, ya'ni orqasida 80 tonnalik avtomatik shtorka varianti bo'lgan presept turibdi. X5000 6 tonna resor variantimiz narxi 65500 dollar. 80 tonnalik avtomatik shtorkasi bilan preseptimiz narxi 35000 dollar tashkil qiladi. Preseptimiz bu birinchi marta O'zbekiston kirib kelgan. Buning sababi bu ko'p yillik mijozimizning maxsus buyurtmasi asosida ishlab chiqarilgan bo'lib, bu ba'zi parametrlari bo'yicha standart preseptlardan farq qiladi. Eng farqi bilinadigan joyi bu uning uzunligidir. Uzunligi 9 metr 80 sm tashkil qiladi va balandligi 4 metr 30 sm va eni esa 2 metr 55 sm tashkil etadi. Preseptniki eng yaxshi gidravlikli nasos qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, juda ham qalin va yonida moy bachoki bor va uning yonida esa preseptning o'zining maxsus ehtiyot qo'shimcha baloni qo'yilgan. Bu uning tepasida esa shtorkani boshidan oxirigacha yurg'izib, ochib yopish uchun motor ham qo'yilgan. Preseptni o'ng tarafiga va chap tarafiga ham uni tepasiga chiqib ko'rish uchun tayanch ehtiyot joylari qo'yilgan. Unga bemalol chiqib ko'rishingiz mumkin. Va bu preseptning har bir mostining tonnasi 20 tonnani tashkil qiladi va 3 ta mostda 20 tonna hisoblaysiz, 60 tonna most bo'lsa, bemalol bunga 80 tonna, 90 tonna yuk bosishingiz mumkin bo'ladi. Va preseptning o'ng tarafi va chang tarafida ham maxsus yashikchalar joylashgan. Bu yashikchalar ichiga tigachingiz sig'magan yoki preseptning o'zi uchun kerak bo'ladigan instrumentlarni joylab qo'yishingiz mumkin. Uni kalta ham bor. Va preseptda 6 ta o'ng tarafda va 6 ta chap tarafda umumiy hisobda 12 ta balon bo'ladi. 12 ta balonning razmeri esa 12.00 R20 tashkil qiladi. Preseptda umumiy hisobda 12 ta resor bo'lib, 12 ta resordan uni eni 120 mm, qalinligi esa 18 mm tashkil etadi. Preseptda eng asosiy narsasi bu uni kuzov qalinligi, ya'ni kuzov qalinligi bu 8 mm yoniga va 10 mm poliga bo'ladi. Bu degani, agar siz keyinchalik og'ir yuk ortadigan bo'lsangiz ham o'z preseptga eng og'ir yuklar ortiladi. Yon devorlari tashqari chiqib ketmaydi, egilib bukilib qolmaydi. Juda ham zo'r qilingan. Bu presept aytgancha faqat orqa yag'daradi. Bu chunki 100 tonnali emas, balki orqa yag'daruvchi 80 tonnali presept va bu preseptni orqasiga farkop qo'yilgan. Farkopni qo'shimcha narsalari ham bor, e'tibor bering. Ya'ni buni orqasiga xuddi shunaqa 80 tonnali yoki 60 tonnali presept ulab, ya'ni poli presept ulab, bemalol o'sha tigach orqali tortishingiz mumkin. Bu presept tortayotgan bu X5000 tigachimiz bemalol o'rtacha 150-180 tonna yukni ham bemalol torta oladi qiynalmasdan. Bu preseptda ham va tigachimizda ham ABS storm tizimi o'rnatilgan. Ertaga balandligi chiqishda, balandligi tushayotganda yoki ba'zi bir muzli yo'llarda yurganda ABS storm tizimi juda ham qo'l keladi. Undan tashqari bu presept orqa faralariga qo'shimcha ehtiyot panjaralar o'rnatilgan. Buni ham ko'rishingiz mumkin. Va undan tashqari preseptni ochilayotgan eshik tarafiga zanjirli mustahkamlar qo'yilgan kuzoviga, o'sha eshik mustahkam ochilib yopilish uchun. Va undan tashqari preseptni hozir videoda ko'rmasligingiz mumkin, lekin preseptni o'zini mosti va metallari hamma narsalari barullarigacha, barullarni aytmayman, barullari bu razmer etgandan tashqari uni qoraytirilgan qora varianti, ya'ni eng yaxshi, eng sifatli barullardan biri qo'yilgan. Bu karyerning baroli hisoblanadi. Tigachimiz ham karyerning baroli hisoblanadi, ya'ni karyerning va karyerning ikkalasi ham beskamerning barullar. Buni metalli esdan chiqdi. Metalli o'sha aytganimdek va buni ramalari juda ham qalin va yaxshi, ya'ni 500 tali markali metaldan ishlab chiqarilgan. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, ikkita uyog'ini ham, buyog'ini ham tayanch bor, ya'ni preseptni tigachini yechib va o'rnatish uchun
Bundan tashqari iki tarafda 1 2 3 umumiy hisobda 6 ta chiroqchalar qo'yilgan kechki payt o'sha persepni yo'l yurayotganini darak berib turish uchun. Persepimizni qovurg'alari 1 2 3 ta, 3 ta qilingan. Balandligi ham yetarlicha balandlikda. O'zingiz ko'rishingiz mumkin, hali O'zbekistonda bunaqa razmerdagi persep yo'q. Sababini aytaman sizga. Bu persep kirib kelayotganda yallama postida biroz ushab turishdi, sababi bu persepning razmerlari nostandart hisoblanar ekan. O'zbekistonda hali bunaqasi yo'q ekan. Biz birinchi marta olib kirdik o'shaning uchun ham. Persep ko'rib turganingizdek China Motors brendi asosida kirib kelgan. China Motors brendi siz xohlagan, siz istagan razmerda, siz istagan parametrlarda zavod tarafdan sizga bemalol mustahkam, sifatli va hamyonbop bo'lgan narxda persep yetkazib beradi. Biz bilan bog'laning, biz bilan bog'lanish uchun esa 71-244-77 nomerlar telefon qiling. Siz bilan Komoliddin Fathullayev bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang.